Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, oson savdo loyihasidan foydalanayotgan foydalanuvchilar. Avvalgi video qo'llanmamizda so'zlash bo'limini o'rganib chiqqan edik. Bu safargi video qo'llanmada eng sodda holatda kirim qilishni o'rganib chiqamiz. Bizning loyihamiz universal bo'lib, ishlab chiqaruvchilarga ham va savdo bilan shug'ullanayotgan savdogarlarga, do'konlarga juda ham mos keladi. Ishlab chiqaruvchilarga kalkulyatsiya degan bo'lim ham bor. Aynan ana shu kalkulyatsiya ularning hisob-kitoblarini, mahsulotlarni ishlab chiqarish holatini juda ham yengillashtiradi. Endi esa yuqoridagi bo'limlarni tezlik bilan birozdan ko'rib o'tamiz va kirimni kiritishni boshlaymiz. Hamkor bo'limida standart holatda sotuvchi va qo'shimcha ma'lumotga sotuvchining ismi deb biz avvaldan standart holatda yozib qo'yganmiz. Misol uchun siz do'koningiz bor bo'lsa, do'kondagi xodimni sotuvchi deysiz, qo'shimcha ma'lumotga uning ismini kiritib qo'yasiz. Sotuvchilar bir nechta bo'lishi mumkin, ularning ismlarini navbatma-navbat yozib, yangi hamkor qo'shib kiritasiz. Omborda 2 bo'lim bor bo'lib, ombor bu sizning mahsulot ishlab chiqaradigan bo'lsangiz, o'zingizning omboringiz, do'koningiz bo'lsa, nomiga do'konni o'zgartirib qo'yasiz. Sinfga hozir kirmaymiz, tovarga kiramiz. Omborda eslatib o'taman, kassa bor bo'lib, kassada sizning mablag'laringiz shakllangan bo'lish kerak. Buni ham hozir ko'rib o'tamiz. Tovar bo'limida valyuta bor bo'lib, u yerda 2 xil valyutani ko'rsatib o'tganmiz. Oson savdo loyihasi bir necha valyutalarda ham amallarni bajaraveradi. Bizning pul birligimiz so'm, lekin qaysidir kimlardir savdogarlar dollar valyutasi bilan pul birligi bilan ham foydalanishi mumkin. Shuning uchun dollarni ham kiritib qo'yganmiz. Sinf bo'limida albatta ularga qo'shib ketish mumkin. Rubl, qozoqnikini, qirg'iznikini va boshqa yevrolarni kiritish mumkin, lekin hozir dasturni video qo'llanmasini murakkablashtirmaymiz. Sodda holatda eng sodda amallarni bajaramiz. Keyinchalik esa juda ham murakkab bo'lgan amallarni alohida video qo'llanmalarda ko'rsatib, o'rgatib o'taman. Demak, kirim bo'limiga o'tamiz. Avvalambor oynani ko'rib o'rganib chiqaylik. Yuqoridan sana turibdi va sanani ichida yuqoriga va ostki qismga bo'lgan strelka bor. Ya'ni siz o'zingiz xohlagan sanani qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Lekin ochilgan holatda aynan joriy kunni sanasi chiqib turadi. Misol uchun bugun 20 fevral bo'lsa, sizga mahsulot avval kun kelgan bo'lsa, 18 fevralni ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Bu siz uchun bir qulaylik imkoniyat deb o'ylaymiz. Ikkinchi ustunda kodi degan bo'lim turibdi. Hozir bu yerga biz hech narsa kiritmaymiz, sababi bizning ma'lumotlar omborimiz bo'm-bo'sh bo'lib, bizda hech qanday mijoz va kod yo'q. Buni nima ekanligini hozir sizga tushuntirib beraman. Misol uchun, doimiy ishlaydigan odamlaringizni siz tartib raqamini yod bo'lib ketgan sizga. Ana shu vaqtda bu yerga mijozni ismini yozib qidirib o'tirmaysiz-da, misol uchun 1 yoki 10 yoki 15 raqamini kiritsangiz, o'shanda shu mijozingizning ismi sharifi chiqib keladi. Demak, enter tugmasini bosaman, mijozga o'tdim. Bu yerda mana kursor qimirlab turibdi. O'ng tomondan burchakda 3 chiziqcha turibdi. Bu menyu belgisini bildiradi. Uning ustiga sichqoncha bilan bossak, mana bizning hamkorimizning nomi chiqdi. Bizda hozir bitta hamkor bor, ya'ni do'konimizning sotuvchisi. 2 marotaba ustiga bosaman, mana e'tibor bering, bu yerda endi kodda bir raqami paydo bo'ldi. Endi u avtomat holatda ketaveradi. Yangi mijozlarni kiritgan vaqtingizda eslatib o'taman, sotuvchi deb nomlangan mijoz bizda avvaldan kiritilgan
hamkorlarının nomi. Endi bizga yangi mijoz kerak. Misol uchun mijozimizning nomi Umidjon. Umidjon nomini yozdim va enter tugmasini bosaman. Mana yangi klient qo'shish oynasi ochildi va bizga ma'lumot beryaptiki, oyna bu nomdagi klient mavjud emas. Umidjon nomini kiritdim, ismini, qo'shimcha ma'lumotga o'zingiz xohlagan ma'lumotlarni kiritib qo'yasiz. Misol uchun Umidjon deb nomlangan bir nechta hamkorlaringiz bo'lishi mumkin. Shu vaqtda ularni ajratib olish uchun o'zingiz uchun qo'shimcha ma'lumotlarni kiritib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Misol uchun telefon raqamini kiritishingiz mumkin. Men tavakkal bo'lgan qandaydir bir raqamni kiritaman. Mavjud bo'lmagan. Misol uchun mana 6ta 1ni yozdim va saqlash tugmasini bosaman. E'tibor bering, sotuvchi deb nomlangan standart hamkorimiz bir kodiga ega edi. Endi esa Umidjonga avtomatik ravishda 2 tartib raqami berildi. Shot faktura bizda printer orqali ma'lumotlarni chop etishda kerak bo'ladi. Shot faktura juda ham kerakli ma'lumotlarga ega bo'ladigan qism bo'lib, bu yerda agar siz o'zgartirishni kiritishni xohlamasangiz, tartib raqamlarini dasturni o'zi qo'yib belgilab ketadi. Kimlardir raqamlardan emas, harflardan foydalanadi. Siz bu narsalarni o'z xohishingizga qarab foydalanaverasiz. Endi enter tugmasini bosamiz. Bu yerda ham kod bo'limi bo'sh turadi, sababi hali hech qanday tovar kiritganimiz yo'q. Mana bu menyu 3ta chiziqchani bosadigan bo'lsak, bizda 2ta tovar bor. Biz valyutani ham tovar sifatida kiritib qo'yganmiz. Buni keyinchalik darslarda alohida aytib ta'kidlab o'tib ketamiz. Hozir bizda o'zimiz kirim qilamiz Umidjondan. Misol uchun biz ortexnika bilan shug'ullanamiz deb tasavvur qilamiz va televizor sotib olamiz Umidjondan. Televizor 32 dyumli bo'lsin. Va markasi Artel bo'lsin misol uchun. Enter tugmasini bosdim, yangi mol qo'shish oynasi ochildi. O'lchov birligi dona bo'ladi. Uning sinfi albatta tovar bo'ladi. Bu yerda sinfiga tanlash imkoniyatlari qo'yilgan. Albatta tovarlarni sinfini mustaqil ravishda dastur tovar deb belgilaydi. Saqlash tugmasini bosaman. Bu yerda ham kod hozir bo'sh turadi. Endi biz kirim qilayotgan Artel televizorni qayergadir qaysidir omborimizga qo'yishimiz kerak. Bizda esa hozir bitta standart holatdagi do'konimizning ombori bor. Ana u yerga biz uni kirim qilamiz. Bizda qoldiq yo'q, chunki hali endi kirim qilayotgan narsamizni sotganimiz yo'q. Misol uchun 10ta televizor olyapmiz. Narxi bo'lsin 1.5 million so'mdan. Valyutada siz o'zingizga qaysi valyuta pul birligi qulay bo'lsa, o'shani kiritasiz. Men so'mni belgilayman. Izohga misol uchun sifatli raqamli televizor deb yozib qo'yishim mumkin va shu kabi ma'lumotlarni siz televizorga, televizor 32 dyumli Artel televizorga mustaqil ravishda kiritasiz. Kimdir mutlaqo hech narsani yozmasligi ham mumkin. Albatta bu bo'limlarni, ustunlarni to'ldirish majburiy emas. Demak, saqlash tugmasini bosaman. U past qismda joylashgan. Mana saqlash tugmasini bosdim. E'tibor bering, valyuta ko'rsatilmadi deb menga ma'lumot chiqdi. Mana so'mni belgiladim qaytadan, saqladim. Mana endi men kirim qilgan televizor oynaning o'ng tomonidagi bo'limiga ko'chib o'tdi. Bu yerda biz endi nomini, miqdorini, narxini, jamini, valyutani, turini va izohni ko'rishimiz mumkin. Bu oyna asta-sekinlik bilan barcha ma'lumotlarni kiritish orqali ko'payib boradi. Biz yana bir dona
Hozir qandaydir bir mahsulotni kirim qilamiz. Misol uchun xuddi shu televizordan bo'lsin-da, faqat LG markasi bilan bo'lsin. Omborimizga qo'yamiz. Saqlaymiz. Demak, soni uniki 5 ta bo'lsin, narxi esa hozir men valyutani faqat so'mni kiritaman. Misol uchun 2 million so'm bo'lsin. Valyuta so'm bo'ladi va izohga toza koreyski deb yozib qo'yay. Saqlash tugmasini bosdim. Mana endi menda 2 ta mahsulotim bor. Kirim qildim. Chop etish tugmasini bosadigan bo'lsam, printeringiz ulangan bo'lsa, sizning ma'lumotlaringizni mana bu shot fakturada yozib chiqarib beradi printer. E'tibor bering, ost qismida summaning jami qismini bizga ko'rsatib turibdi. Savdo bilan shug'ullanish o'zingiz bilganingizdek, albatta hisob-kitobni amalga oshirish har xil holatda bo'ladi. Kimlardir nesiyaga ishlaydi, kimlardir naqd pul beradi, kimlardir bank orqali hisob raqamiga pul o'tkazadi. Hozir biz Umidjon deb nomlangan hamkorimizdan 25 million so'm qarzimiz bor. Buni qayerdan bilamiz? Mana hamkor bo'limiga o'tamiz. Bu yerda e'tibor bering. Qarzdor bo'limi bor va haqdor bo'limi bor. Bizda haqdor bo'limida Umidjonda 25 million so'm turibdi. Demak, bizda 25 million so'm qarzimiz bor Umidjondan. Endi qo'limizda 15 million so'm pul bor deylik. Bu pulni biz Umidjonga beryapmiz. Berdik ham deylik. Lekin biz uni dasturga kiritib qo'yishimiz kerak. Sababi insonchilik yoki chalkash bo'lishi mumkin, adashib ketish mumkin, yoki ko'p marotaba amallarni bajariladigan bo'lsa, nimadir qaysi bir holatda esdan chiqib qolishi mumkin. Qo'limda 15 million so'm pulim bor, uni Umidjonga bermoqchiman va berdim. Lekin men endi pul berish bo'limida buni yozib qo'yishim kerak. Bu pul berish oynasida e'tibor bering, hozir ustunlar bo'sh turibdi. Kod bo'limi ham bo'sh, chunki biz hali hech kimga pul berganimiz yo'q. Endi esa menyuning 3 ta chiziqchalik bo'limiga bosaman. Mana bizning 2 ta hamkorimiz bor. Biri bizni sotuvchimiz, biri Umidjon hamkorimiz. 2 marotaba bosaman. Mana e'tibor bering, undan u haqdor 25 million so'm valyutada qarzim bor. Endi men 15 million so'm pulim bor dedim. Valyutani ko'rsataman va saqlash tugmasini bosaman. Mana ayni damda dasturning eng zo'r jihatlaridan biri bizga xato qilishga yo'l qo'ymaydi. Sababi bizda ogohlantirish oynasi chiqdi. Pul oz degan. Ya'ni biz kassaga kirim qilganimiz yo'q. Biz pulimizni kassaga kiritib avvalambor. Undan so'nggina biz Umidjonga pul berishimiz mumkin bo'ladi. Kassamizda 1 so'm ham yo'q bo'lgandan keyin biz 15 millionni topib bera olmaymiz. Ayni shu damda endi biz pulimizni shakllantirishimizga to'g'ri keladi. Bu yerda mana so'm va dollar pul birliklari bor edi. Omborda esa bizni kassamiz bor edi. Aynan mana shu vaqtda hozir biz pulimizni, ya'ni mablag'imizni shakllantiramiz va Umidjonga pul beramiz hamkorimizga. Mablag'ni shakllantirish uchun pul olish bo'limiga o'tamiz va bu yerda yangi mijozni, ya'ni hamkorni shakllantiramiz. Yangi hamkor esa o'zingiz bo'lasiz. Misol uchun do'kondor deymiz, do'konni rahbari. Enter tugmasini bosamiz. Bunondagi klient mavjud emas. Misol uchun qo'shimchaga o'zim deb yozib qo'yamiz yoki bo'sh qolsa ham bo'laveradi. Saqlash tugmasini bosdim. Mana uning kodi 3. Mana endi biz mablag'ini kiritishimiz mumkin bo'ladi. Mening hozir 15 million so'm pulim bor.
va uni pul birligi valyutada so'm bo'ladi. Enter tugmasini bosaman. Uni men endi qayerga kirim qilaman? Mana shu yerda eng kerakli jihat chiqadi. Uni men kassamga kiritaman. Uni kodi 2 bo'ldi va saqlash tugmasini bosdim. E'tibor bering, mana endi menda 15 million so'm pul mablag'im shakllandi. Endi esa pul berish bo'limiga o'taman va Umidjonning kodi 2 edi chamamda, mana 2 chiqdi. Hammasi ma'lumotlar avtomatlashdi. Endi 15 million so'm pulimni unga o'tkazaman. Valyuta so'm. Enter tugmalarini bosaman. Ha, mana bu yerda endi izohga men o'zim mustaqil ravishda yozaman. Siz xohlasangiz yozing, xohlamang yozmang. Televizor uchun deb qo'yaman. Har safar ko'rganda 15 million so'm nima uchun berganligimni izoh turadi. Saqlash tugmasini bosdim. E'tibor bering. Haqdorda mening qarzim 10 million so'm qoldi. Avtomat ravishda pul hisob kitobi amalga oshdi. Endi esa hamkor bo'limiga o'taman. Mana hamkorimizning endi haqdorligi 10 million so'mga aylandi. Meni o'zim esa 15 million so'mga haqdor bo'ldim. Chunki 15 million so'm men kiritdim. Mana shu holatda endi detalizatsiya tugmasini bosilsa, qanday hisob kitoblarni qay holatda bajarganimizni tarixini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shuning uchun bizda detalizatsiya tugmasi bor hamkor oynasida. Mana izohni yozib qo'ydim. Izohlar juda ham kerak bo'ladi. Sababi ayrim narsalar yillar o'tgandan so'ng izohini bilolmay qolishimiz mumkin. Biz ham har birimiz insonmiz. Har bir ma'lumotni boshimizda saqlab yura olmaymiz. Lekin kompyuterdagi dastur esa bu narsalarni bizning o'rnimizga saqlayveradi va kerak bo'lsa umrbod turadi. Hozir bu qisqa video qo'llanmamizga yakun yasaymiz. Eng sodda holatda biz kirim amalini oshirdik, hamkorni qo'shdik, pul oldik, kassamizga shakllantirdik va pul berish amaliyotlarini amalga oshirdik. Hurmatli foydalanuvchilar, sizlarda taklif va mulohazalaringiz bo'lsa, albatta kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.